Demek 32. yozgi Olimpiya o'yinlarida ishtirok etgan 200 dan ortiq mamlakat vakillari orasida mamlakatimiz delegatsiyasi 32. o'rinda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi orasida 2. Markaziy Osiyo va Turkiy tilli davlatlar orasida 1. o'rinni qo'lga kiritgan O'zbekiston sportchilari albatta munosib taqdirlandilar. Boks bahslarining eng muhim vazn toifasi bo'lgan eng og'ir vaznda mutlaq tengsiz bo'lgan Bahodir Jalolov 4 sotixlik katta jo'ylari 200 ming AQSh dollari va Tahoe avtomobili bilan taqdirlandi. Bahodir Jalolovga ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovg'asi, 4 sotixli 3 xonali patent hamda Tahoe avtomobili kalitlari topshirilmoqda. Og'ir atletika bahslarida olimpiya rekordlarini yangilab, ushbu sport turi tarixiga kirgan va olimpiya chempioniga aylangan Akbarjon Jo'rayev ham 4 sotixlik kattaj uylari, 200 ming AQSh dollari va Tahoe avtomobiliga ega bo'ldi. Akbar Jo'rayevga ham 4 sotixlik 3 xonali kattaj hamda Tahoe avtomobili kaliti topshiriladi. Tokio o'yinlaridagi ilk oltin medalimiz sohibi, taekvondo bo'yicha eng kuchli raqiblarni yengib chempion bo'lgan yosh sportchimiz Ulug'bek Rashitov 4 sotixlik kattaj uylari, 200 ming AQSh dollari va Tahoe avtomobili egasiga aylandi. 4 sotixlik 3 xonali kattaj hamda Tahoe avtomobili kalitlari topshirilmoqda. Muborak bo'lsin deymiz. Ulug'bek Rashitov Tahoe avtomobili kalitini qabul qilib oldi. Tabriklaymiz. Va mana endi yangi xonadon. 4 sotixli 3 xonali kottej. Bundan tashqari bronza medali sohiblari dzyudochi Davlat Bobonov va kurash ustasi Behzod Abdurahmonovlar ham munosib taqdirlanishdi. Ularga prezident sovg'alari, Trailblazer avtomobili, 50 ming AQSh dollari va kvartira mukofot sifatida topshirildi. Albatta, so'nggi yillarda sportga bo'lgan e'tiborning davlat darajasida olib borilgani bu kabi katta yutuqlarga asos bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Mana shunday yirik musobaqalarda g'olib bo'lgan sportchilarni taqdirlash esa ularni kuzatib turgan yosh sportchilarga O'zbekistonlik yoshlarga motivatsiya berishi aniq. Prezidentning shaxsan o'zi yoshlar siyosatiga, sportchilarga alohida e'tibor berayotgani esa bo'lg'usi yutuqlarga poydevor bo'ladi. 5 yil kuttirgan Tokio Olimpiya o'yinlari o'z yakuniga yetdi. Endi juda ham qisqa vaqt, 3 yildan so'ng 2024 yil bizni Fransiya poytaxti Parijda yozgi Olimpiya o'yinlari kutmoqda. Ishonamizki, mazkur sport musobaqasida ham sportchilarimiz munosib ishtirok etishadi va zafarlar bilan O'zbekistonga qaytib kelishadi. Ularga oldindagi barcha musobaqalarda omad tilab qolamiz.